Demak, o'zim foydalanadigan top 5 ta ilovalar. Birinchisi bu Pinterest. Hammamiz bilamizki, turli xil videolar yoki rasmlar, turli xil life hacklar, study hacklarni topishimiz mumkin. Bu juda oson va qulay. Demak, ikkinchisi Viavi Study, ya'ni sun'iy intellekt yordamida dars tayyorlash uchun kerakli programma. Bunda kunlik qancha vaqtda dars tayyorlaganingiz, turli xil rasmga olib fayllar tuzishingiz mumkin. Hattoki savollar va mavzularni o'zingiz sun'iy intellekt yordamida o'rganishingiz mumkin. Uchinchisi bu Free Notes. Agarda siz daftarda yozishga erinsangiz, telefon orqali yoki planshet orqali bemalol PDFlar yasashingiz va o'zingiz uchun konspekt qilishingiz mumkin. Bu juda oson va betlar cheksiz. Xohlasangiz siz daftar yoki kitob chiqarish mumkin. Xohlagan rasmni ustiga joylashingiz mumkin. Xohlasangiz mevalar, klassika yoki xarita ko'rinishida. Betlar, ya'ni varaqlar soni umuman cheklanmagan. Xohlagancha yozishingiz mumkin. 4-ilova juda ham ajoyib, ya'ni kunlik rejalar uchun. Ertalab soat nechada turasiz, nechada uxlaysiz va ertalab va kech oralig'ida qanday vazifalarni bajarasiz, barchasini yozib chiqasiz. Bajarganingizda tepadagi xuddi telefon batareyasi to'lgandek u ham to'ladi. Hattoki sun'iy intellekt yordamida savollaringizni berishingiz va javob olishingiz mumkin. Eng sevimli ilovam bu My Little Pomodoro, ya'ni Focus Time. Siz dars tayyorlayotganda buni yoqib qo'yasiz. Turli xil musiqalar, ya'ni dars tayyorlash uchun hip hop yoki bo'lmasa lofi qo'shiqlar bo'ladi. Misol uchun o'zini ko'ramiz. Oldinga kirib olamiz va sizga birinchi boshlashingizdan bo'm-bo'sh xona beradi va qizchaning o'zi bo'ladi. Har bir tayyorlagan soatingizga sizga alohida sovg'a beriladi. Misol uchun kompyuter, shkaf, stul bo'lishi mumkin. Va soatchani ustiga bossangiz, qancha soat dars qilganingiz ko'rinib turadi. Qo'shimchasiga bu yerda maksimal va minimal soatda dars tayyorlashingiz va necha marta dam olishingiz kerakligi bo'ladi. Undan tashqari siz turli xil mashqlar bajarishingiz mumkin va ko'rib turganingizdek turli xil sovg'alarni o'zingizga yoqqan holatda o'zgartirishingiz mumkin va bu yerda pulli muammo. Xullas shunaqa.